Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida istiqomat qiluvchi Rahmon Alaka Shokirovni marg'iloliklar beshiksoz hunarmand sifatida yaxshi biladilar. Chiroyli va ko'rkam beshiklar yasab, xalqimizga taqdim etayotgan ustaga havas qilsa arziydi. Otamiz bergan kasbni mana shu bilan mana bola chaqa qildik. 4 nafar farzandim bor. 2 ta uyladim, 1 ta chiqardim. 4 nafar nabiram bor. Kunim o'tyapti, Xudoga shukr. Asl kasb o'qituvchi bo'lgan Rahmon aka beshikchilarning 5-chi avlodi. Uning bobosi va otasi ham mohir beshikdo'z bo'lgan. Hunari ortidan ro'zg'or tepratgan. Farzandlari ham ota izidan bordi. O'zi oldin avlod 3 ta bo'lgan. Hozirgi kunga kelganda 60 ga yaqin bormiz. Amakivachchaning bolalari barilari. Rahmon aka shogirdlari bilan birga bir haftaning o'zida 20 tadan ortiq beshik tayyorlab, elga taqdim qiladilar. Hatto ularning puxta ishlari, mustahkam va qulay beshiklarni ko'rgan xaridorlar o'zlari kelib, xonadonlardan olib ketadilar. Mamlakatimiz ku mayli, uning beshiklari Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Afg'oniston singari mamlakatlarda ham ko'rish mumkin. Men mahsulotimni Amerikagacha berdim, Germaniyagacha berdim. O'zbeklar boraganki, har qayerga boryapti. O'zim yetalmagan joyga hunarim boryapti, ishim boryapti. Beshik tayyorlashning o'ziga xos mashaqqatlari bor. Beshikni tol daraxtidan mustahkam va pishiq, asosiysi qulay qilib yasayotgan bu beshikchilar tol daraxtini viloyatning turli tumanlardagi aholidan sotib oladilar. Buni olib kelingandan keyin bir qator postini ishlaymiz. Tik holatda 100 kun saqlaymiz. Bu tepada shira oqib tushish kerak, pastga pastga oqib tushgan joyda o'sha qurt tushadi. Uni mayda chuyda narsaga ishlatib yuboriladi. O'ton qilinadi, mayda chuydaga ishlatiladi. Beshik ishlatilmaydi past qismi. Beshikni tol daraxtidan tayyorlashning ham o'ziga yarasha sabablari bor. Tol tez ko'karadi, yaxshi unib o'sadigan daraxt. Undan yasalgan beshikda bola tinch uxlaydi. Bu ota-bobolarimizdan qolgan udum deydi beshiksoz aka. Quritish hisobini olish kerak. Yog'ochni rosa me'yoriga keltirib quritib, quruq holatda ishlatsa, unda o'zaro yetadi. Buni chala qurug'ida qilib olsa, beshik eshilishi mumkin yoki quruq chiqishi mumkin. Ustaning so'zlariga ko'ra, avvalgi beshiklarning eni 28 santimetr bo'lgan. Bu esa bolaning suyaklari to'g'ri o'sishiga xizmat qilgan. Beshikni bezatishda esa bola ranglarini farqlash uchun 7 xil rangdan foydalanilgan. Ammo bugun xaridorlar bunday beshiklarni istamaydi. Kelgan odamlar bir xilga o'tib ketdi. Mana unaqa bersang bo'ldi. U oldingi jilov berardi, bola hali rang ajratishni bilmasa ham uxlardi, ko'zi tolib. Hozirgi odamlar talabi bir xildir rang, yoki qora yoki jigarrang yoki mebelli. Men oldingi rangni tavsiya qilgan bo'lardim. Yelkasiga beshik orqalab ketayotgan ota quvonchini hech kuzatganmisiz? Uning yuz ko'zida baxtiyorlik shafqi, kelajakka bo'lgan ishonchi mujassam. Darhaqiqat o'zbek o'z taqdirini farzandining kamoli bilan bog'laydi. Rahmon aka Shokirov ana shunday ulug' an'anani davom ettirayotgani, hunarmand xalq qudrati mo'jizalarga teng ekanini yana bir bor ifoda etmoqda. Ahrorbek Ziyodov, Rustam Abdullajonov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Farg'onadan.